Mana qaranglar, qorda kesib qo'ygan. Jim, bo'l, tik. Tashqi mo'ljal bir borish kerak edi. Hatto qolqansan, qo'y bo'l, mana. Uni tegida uzishmoq to'g'ay bo'l. Ey, bizada bo'yin turib, o'yiq bor. Mana. Mana bu yerdan chiziq tortasizlar, mana liniya alba. Demak, qolqansan to'g'ay bilan bo'yin turib, ya'ni o'yiqning orasida traxiya joylashgan. Ushlasangiz, halqasini sezasiz. Mana. Halqada bosib qo'ysangiz, sezasiz. Sekin bo'l. İki tarafı da nima joylashgan? Halqonsimon 5. Qara. Endi trafiyasdan yana 3 xil turadi. Mana bu yerda aytib ketay. Mana shunga nisbatan mana bu yerdan hozir arteriya komilis o'tgan. Uni o'rtasidan nervus vagus o'tyapti va tashqariroqdan esa vena jugularis interna o'tyapti. Tushunami? 3ta anaqasi bor. Trafiyasdan yana. Halqonsimon 5 bo'yinchasi bor. Bo'yinchasini yuqorida qo'ymoqchi bo'lsangiz, yuqoriga deymiz. Agar bo'yinchasidan pastda bo'lsa, pastga. Bo'yinchasini o'zidan o'rtasidan qilmoqchi bo'lsangiz, o'rta traxiyasidan yedingiz. Endi boshlaymiz. Ichida. Jim mana ketdi. Bizlar mulyaj yasaganmiz, maxsus o'xshatish harakat qilganmiz. Xuddi shu holatda mana tarpat yasang mana nimasini ishladik. Traxiya. Mayda. O'sha qo'qonni qo'qon tog'i. Pastda mana uzuksimon tog'i. Trafiya. İki tarafta bana palpatsiyada kurseri bulan. Bu ne? Boynunu orkaya tortseri yakışırıp bunda bana. Yes. Demek kesken de dasla birinci mahalli anestezi kılma. Biz anestezi kılalım. Spris. Hamşıyla buluş girelim. Aç yok. Spris aç. Xo'p, birinchi eslatib olsinda, bemor holatda yotgan holatda bo'yinga qatushga qo'yasizlar. Endi o'sha sohani tog'aylari ko'rinishida. Traxeyas oldinga chiqadi. Ikkinchi qiladigan ishingiz, bemor yo'tal anaqa refleksi bor-a. O'shani kamaytiruvchi uchun og'iz bo'shlig'i orqali sprey yuborasiz. Dikang, yertmas. Yo'tal refleksdan kamaytirish uchun. Devorga tekkan vaqtda retseptorlar qo'zg'aladi. Yo'tal refleks paydo bo'ladi. Xo'p, dastlab o'sha sohani mahalliy anesteziyadan olib nima qilamiz? Birlamchi anesteziya. Markazdan tashqariga. Markazdan tashqariga qarab qilamiz. Infiltratsiya anesteziya nima degan? Qavat makovi. Ichiga kirib demak, teri, teri osti yon kletchatkasi infeksiyalar bo'shlig'iga yuboradi. Demak, o'sha kesiladigan zona bo'yicha. Bu o'ng tarafda turishi kerak. Ana ashtim chap tarafda bo'ladi, xirurg o'ng tarafda bo'ladi. Assistent sana juiz yordam. Yine kere mi? Sadece kalan kere yani şikayet. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Olay dostum? Sen yakın oldu olmalı. Demek, tereni kestik. Bir ostu yok kirchatda. Ana portman. 6 santimetrgacha kesma tortamiz. Becoming there.
Ve mana bu yerda ikkita marli bilan teshigidan o'tkazib bo'yniga bog'lab qo'ysa bo'ladi. Nima bilan teshgandachi ustoz? Uy sharoiti. Ruchka ko'rsatamiz. Hozir bu traxastamiya bu. Yuqoriga traxastamiya. Traxiyani teri qavatlarini birgalikda tikasiz. Ikkisasi bo'ladi. Chunki traxiya agar ichkariga tushib ketadigan bo'lsa, buni epizemiya olib kiradi. Terosti. Boyatdim mana uni bemalol. Qaysi biridan chiqadi? Olib, qozonib yana joylab qo'yaverasiz. Qo'l qo'l. Hozir nonni tushuntirib o'tira olasizmi?